Ben Farg'ona davlat universiteti tarix fakulteti tarix mamlakatlar yo'nalishi bo'yicha 1-kurs talabasiman. Tarix yo'nalishini tanlaganimning asosiy sababi bu birinchi navbatda o'z davlatimni, ya'ni O'zbekistonimizni tarixiga qiziqish, undan tashqari dunyo tarixini o'rganish. Oila jamiyatning asosiy bo'g'inidir. Mamlakatimizda o'zining mustahkam ildiziga ega bo'lgan bu institutni qancha o'rgansak, o'zimizga shunchalik manfaatlidir. Bu borada amaliyot mashg'ulotlari tajribamizni oshirmoqda. Moziyga qarab ish ko'rmoq xayrlidir. Buyuk adib, millatparvar jadid Abdulla Qodirning ushbu so'zlari biz arxeologlar uchun ibratdir. Kuch adolatda dunyoga dong taratgan buyuk sohibqiron bobokalonimiz Amir Temurning ushbu so'zlari biz bo'lajak yuristlar uchun shior bo'lib jaranglaydi. Tarix fakulteti 1930-yilda tashkil topgan bo'lib, hozirgi kunda fakultetimizda 8 yo'nalishda talabalar ta'lim oladi. Talabalarimizning kontingenti hozirgi kunda 1700 nafardan ortgan. Ularga 6 kafedrada 110 nafardan ortiq professor o'qituvchilarimiz ta'lim berib kelyapti. Hozirgi kunda fakultetimizda ilmiy salohiyati 73.6% ni tashkil qiladi. Bugungi kunda Farg'ona davlat universitetida hammamizga ma'lumki, 2022-23 o'quv yilidan boshlab yurisprudensiya yo'nalishi tashkillandi. Yurisprudensiya yo'nalishi kunduzgi sirtqi bo'limda bo'lib, 600 dan ortiq talabalar tahsil olmoqda. Farg'onada ishlab turib, Farg'onada yashab turib, shu Farg'ona tarixini yoritmasak, bu noto'g'ri bo'lardi. Qilinadigan ishlardan bittasi, masalan, men o'zim hech adabiyotlarda uchramagan Quvasoy shahri bo'yicha hozir bitta kitob tayyorlayapman. Yana ikkinchi katta yirik kitob bo'lishi mumkin bo'lgan narsa bu Farg'ona tarixi deb ataladi. Buni balkim butun fakultetimizni olimlarini jalb qilgan holda Farg'ona tarixi degan eng qadimgi davrdan boshlab to rivojlangan o'rta asrlar, ya'ni 13-chi asr boshlarigacha bo'lgan davrda qamrab olsak-da bitta mana shunaqa butun kafedra yoki fakultet olimlari hamkorlikda buni tezda chiqarishimiz kerak. Bugun tarix fakultetida juda katta olimlar jamoasi xizmat qiladi. Muhtaram prezidentimizni tashabbuslari bilan, qo'llab-quvvatlashlari bilan bugun bizga shunaqa katta imkoniyatlar yaratilib berilganki, biz labbe deb bir jamoada hamjihatlikda, hamkorlikda mehnat qilyapmiz. Shunday bir ijtimoiy muhit yaxshiki, universitetimizda, fakultetimizda donishmandlarda gapi borki, kim baxtli desa, uydan ishga, ishdan uyga shoshilgan inson dedi. Shuning uchun ham doim biz ham doim tongda turamizda shoshilib ishga qarab yuguramiz. Chunki o'zimizni fakultetimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Farg'ona davlat universiteti huzurida O'zbekiston tarixi 07.00.01 ixtisosligi bo'yicha ilmiy darajalar beruvchi ilmiy kengashning tashkil etilishi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning ilm-fan taraqqiyotiga ko'rsatayotgan yuksak e'tibori hamda yosh tashqiqotchilarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha olib borayotgan davlat siyosatining bir natijasi sifatida ko'rishimiz mumkin. O'tgan 2 yil davomida ilmiy kengashda 40 dan ortiq dissertatsiyalar himoya qilindi va Oliy attestatsiya komissiyasi tomonidan tasdiqlandi. Shundan 10 ga yaqini Farg'ona davlat universiteti o'qituvchilari tomonidan himoya qilinganligi bizni quvontiradi. Hozirgi kunda Farg'ona davlat universiteti huzuridagi ilmiy kengashda O'zbekiston tarixining turli davrlari va dolzarb masalalariga bag'ishlangan ilmiy tadqiqotlar muhokamalari davom etmoqda. Ushbu yilda ham ilmiy kengashimizda Farg'ona davlat universiteti yosh tadqiqotchilarining tarix fanlari bo'yicha 10 dan ortiq dissertatsiyalarining muhokamasi bo'lib o'tishi kutilmoqda. Uzbekistan, Tajikistan, Kirgizistan 各有一部分。那么我们的在这个盆地里的考古虽然有三个国家， 但它的历史研究、考古研究，就像今天这个阿萨洛夫院士说的，我们要一起做，一起去进行这个事情。所以，我们搞这个活动的目的就是说，
乌兹别克斯坦、塔吉克斯坦、吉尔吉斯坦三个国家，我们在费尔干纳盆地的考古这一项学术研究上怎么样互相合作、互相交流？而我们中国的考古学家参与这项工作，去协助大家、帮助大家做这件事儿，因为费尔干纳盆地的古代和中国也密切相关。Men Farg'ona davlat universiteti tarix fakulteti jahon tarixi kafedrasi o'qituvchisi Hamdar Nasibiddin hozirda Xitoyning Shansi provinsiyasi Sian shahridagi Shimoliy G'arb universitetida o'zining tadqiqot mavzuim bo'yicha materiallarni to'plash, materiallarni tahlil qilish, laboratoriya tahlillarini amalga oshirish hamda arxiv tadqiqot metodikalarini o'rganmoqdaman. Shu bilan birgalikda shu yaqinda Sian shahrida butun Xitoy arxivlarining 4-chi kongressi bo'lib o'tdi. U kongressda butun Xitoyda bir yil davomida amalga oshirilgan arxiv tadqiqot ishlari bilan bog'liq bo'lgan yangiliklar, arxiv tadqiqot metodikalari bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p mavzular tinglandi va Xitoy arxivlari bilan bog'liq yangi bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Shu bilan birgalikda bu Xitoy turizmi asosi bo'lgan arxeologik turizmni rivojlanishi bilan bog'liq bo'lgan ba'zi kuzatishlarni ham amalga oshirdik. Masalan, Sian shahri va hamda Luoyang shaharlariga borib, arxeologik turizm, arxeologik yodgorlarni qay tarzda turizm obyektiga aylantirilganligi bilan tanishib chiqdi. Yaqinda xabaringiz bor, Farg'ona davlat universiteti hamda Luoyang arxeologik tadqiqotlar instituti o'rtasida o'zaro shartnoma imzolandi. Unga ko'ra, O'zbekistonda Farg'ona viloyatida arxeologik tadqiqotlar olib borish hamda arxeolog kadrlar tayyorlash bo'yicha o'zaro kelishildi.这四个地方当中，西亚、北非和南亚。